gram var, jag har ringt Bimala. Boll, jävla jämma, så kan jag se att springa. Sen ne video kolyatırdı lan ama. Uyulmayız lan ama. Tabi canın sağ olsun. Eke görüyorsun. Maşhurluk kıyın. Canın sağ olsun. Çireyli buluşam kıyın. Doğrusu. Tane canın sağ olsun. Hakikaten Instagram'a koyduk bu adamız. Ben Körtürk'e telefon tutmayayım. Bu yolda kozularımız. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Sardar Blogger kanalı abunatçıları. Ve bizim müntazam güzeltip var. Çeki ülkeler. Koyuş kozları, çorvaş kozları. Bana şimdi de berre kozu, koç karış kozları. Mes emblemeni kozuş kozları. Ekeler bugün hafta günü ge. Hop, düşenbe haftanın ilk günü hemenizge feyiz berekeli olsun diye biz videolarımızın Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani ya Saroy qishlog'i Shovon mahallasidan. Men sen bilaman taniganlaringda hali odamni chiroyli bo'lsa ham qiyin deydi. Shunaqa joyiga rivojlanganmiz. Qo'y fermalariganmiz aka, assalomu alaykum. Charchamiz. Butun shogirdlarning nomerini qo'yib qo'yib, odamni qiymayapsiz degan shunaqa aka. Tani joningiz sog' bo'lsin. O'zim vaziyat bo'lmayapti. Kayfiyatlar a'lomi? Kayfiyat zo'r vabshe. Narxlar chi? Narxlar ham qulay. Inshaalloh, ha? Xudo xolasa mana ko'rib turganingizdek narxlar qulay, ko'rasiz. Inshaalloh. Hop, bek degan yana videoni oxirigacha ko'rib turibsa, 1 millionni pastida ham qo'zimiz bor. 1 millionni pastida ham qo'zi bor. 1 millionni pastida ham qo'zimiz bor. Yet. Xudo xolasa pulga. Kana joningiz sog' bo'lsa. O'ylab o'tirmay aka, telefon qilaverasiz. Bugundan sekin narxlar joyidan siltima bo'lib ko'chib qoladi. Yaxshilab kreslingizga o'tirib oling. Bu yoqda qo'zlarimiz. Xo'p, aka bugunga nechta? Bugunga 50 ta oshiq, 60 ta yaqin. 50 bosh oshiq, 60 boshga yaqin akalar. Bular haqida to'liq ma'lumotni shaxsan rivojlanayotgan o'zlarini olib berishga harakat qilaveramiz. Videolarimiz yoqsa obuna bo'lib, keyin like bosib qo'yaverasiz. O'ylab o'tirmang. Xo'p, birinchi partiyalarimizga nechta aka? Yo'lda 42 dona. 42 bosh. Yo'q, qachon yetib keldi? Yedishlardan nima gap? Aynasa sinovdan o'tdimi? Bular kecha kuni ertamanga yetib kelgan. Kecha ertaman yetib kelgan. Yeb ichar vabshe zo'r ekan. Sog'lik salomatligi vabshe zo'r. Yana bir hafta sinov olish o'radi. Xotirjam. Xotirjam sinov olish. O'ylab o'tirmay aka, sinov sinov muddati bo'ladi. Voy, mana qo'ydi oldim men. Mana qo'ydi oldim. Xo'p, mana shu qo'ydi uyimga keldi. Mana shu qo'ydi men og'on ekanman. Mana shu yomka qilib menga rivojni tashlaydi. Mana shu qo'y ekan. Qani menga qo'chqar dedi. Qo'chqarmikin? Ya jonivor qo'chqar ekansan deb ko'rib oling-a, iltimos qilamiz. Nimayaki? Endi hali aytadi-yu. Xatosiz insonda o'zi yo'q. Xatosiz insonda o'zi yo'q. Shuning uchun hali qo'pol qaytganda aka, bir qator ko'zdan kechirib olish kerak-da, to'g'rimi? O'zi olayotgan mahsulotni, masalan, siz bu qo'yni ko'rmasdan barakasini olganmisiz yoki ko'rib barakasini olganmisiz? Ko'rib savdosini qilib tekshirib olib, savdosini qilib kelgan olamiz. Ha, tani joningiz sog' bo'lsin. Hozir qarang-da, bizni misol uchun bo'lar, pashti bo'larini ozgina qoldirib aytilyapti, xolos. Bular bizga u bilimdan keladi. Biz yarim soat, bir soat savdo qilamiz. Kerak bo'lsa, ikki soat, uch soat ham savdo qilayotgan joylarimiz bo'ladi. Ha, tani joningiz sog' bo'lsin. Mana shunday akalar, savdosini qilib iloji boricha sizga bu arzon narxda arzon qanday qo'yiladi? Narxda arzon qo'yish uchun u yoqda arzonroq olish kerakmi? Arzonroq olish uchun arzonroq hop, sotish uchun arzonroq olish kerak-da, to'g'risiga. Masalan, akamiz bilan siz ham xotirjam savdoni qilib, Murat, buni qo'lingiz ekan, bu osh yegan ekansiz bu qo'llar, har 50 ming, 100 ming o'tib bersangiz, barakasi mana shunda, deb savdoni qilsa, inshaalloh maqsadga muvofiq. Demakki, bizning maqsadlar xolis ekan. Hop, ichida 1 2 deganingizda 2 3 ta sarig'i bor, bitta. Vot jonivor. Oq to'yini deb so'raganlar uchun oq to'ylaridan. Hop. Alabaylaridan so'raganlar uchun alabaylaridan bor ekan, qo'y. Oqni ham qo'ying. Ey jonivor, qo'y o'rganing. Qiynama. Bitta oppog'i bor bitta. Bir dona oppog'idan bor. Hop, bir dona alabaydan bor ekan bitta, olapakkidan. Hop, aka. Nechta deb aytdi? 42 dona. Bari qo'chqar. Ha, bari qo'chqar. Hop, yosh oilalari. Yosh oilalari 5 oylik plus minus. 5 oylik plus minus. Mersni ham bilamasni ko'rganda rivojdan yana qaytdi deb ko'rasiz. Rivojdan yana qo'ylarni yangi partiyasi kelyapti deyasiz. Mersni ham bilamas bitta shartda. Arzon deganda. Mersa narxi tushdi deng. Tana joningiz sog' bo'lsin. O'ylab o'tir. Narxi tushgan yo'q, lekin qo'zilarni narxi tushdi. Bo'ldi. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylari videoda ham o'lchayveramiz. Sirasi o'lchab ketaveramiz. Tas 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 bo'ylarni o'lchab, nima so'radi? Ko'rsat. Metrimiz bormi? Metr bitta emas, ikkita. Ikkita joningiz sog' bo'lsin. Olib kelavering.
Koydan şu oraya. Üçlen, üçlen, üçlen. Hop, 65 santimetre. Üçlü örün. Hop gel örün, hop gel örün koydan. Koydan hop gel örün. Hani bismillah. Bir katar, bir boyun. Ters ters. 65. Üçlü örün. Üçlü örün. Ha, hop gel örün. Hani bismillah. Hop, hop gel örün. Tek, tek, tek. Doğru üçlen, neke, doğru üçlen. 5. Boyun yaşıyorsun. Laş, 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 laş. 65. Hop. Yapırın. Kadadır. Narxi yenge xudo xolos. Bern bir joyga olsa, 42 yasin bir joyga olsa 1 million 800 mingdan berasin. 2 milliondan nas 19 nas 1 million 800 mingdan berasin. Bern bir joyga olsa, telefon qilsa herisi ham bor, o'tib ham beraman. Hattani joning sog' bo'lsin. Xullas aytganimga sotmoqam. Oy aka, mo'g'onangda. Ha, bu tomon baland. Biz turgan joy past. Ha, doğru mu? Ha, tam. Ha, tam balent. Doğrusu geldi. Balentten gelişti yerine. Pestten gelişti. Yok, eke, mağırayın. Oladan insan meydele baladı. Doğrusu geldi. Bunu meydele sonra baladı. Doğru. Lekin, hele özünüz etken de, özünüzü yapınız da, özünüzü imkakımayın da, biz yakın eğitemez. Boların arkasını salıkken, kere göse, her yerine ötü bir edilen köyüne eğitip kalkalamızın da, meydele çüldüğüne kımemizi genç. Çünkü, den yer yaparın, bir cege. Bitti. Sardar'ı bir video yapayım, telli başka, 1 milyon 800 telli başka olsun. Bolarning narxini endi bu kesib bo'lmaydi. Menki bu ham bir savdo. To'ppa to'g'ri, onlayn bozor. Akalar, onlayn bozor bu ham. Xotirjam. O'ylab 50 mingdan degan uy oldim, xijolat qildim, 1 million 700 mingdan qilib beraman. 1 million 700 mingdan. Optim bir joyga. Optim bir joyga. Xursandmisiz? Barakasini bersin. Osha gap so'zi kerak. Mana, o'ylab o'tirmang. Xo'p, aka bizga gap so'rasam maylimi? Bo'ladi. De tepasiga kelib o'zingiz qo'ygan narxingizdan maza qila olasizmi? Mardona gapiring. Ha, sizga men o'zim qo'ygan narxdan hadib turaman. Endi masalan, endi hamma har xil. Shaxsan o'zim xursand bo'laman. 1 million 700 ming so'mdan deyapmanmi? Ha? Deb turim. Keyin qo'lni bering. Optim bir joyga olsa, yana 50 mingdan kamini qilib beraman. 16. Yetdi, joningiz sog' bo'lsin. Mana bu endi obunachilarni ham maza qildirib yuboradi, dedi-yu. Maza qilsin, vabshe maza. Edi, rivojlanganmiz, o'zi maza qilarkan, boshqa emas. Bitta gap aytdim, 1 million 600 mingdan qilib beraman. Yana xursand bo'ldim. Yetdi, joningiz sog' bo'lsin. Mana bu mart gap bo'ldi. Mana imkoniyat. 1 million 600 ming so'mdan obshe bir joyga, ammo bitta ikkitaga emas, to'g'ri tushuning. Bir joyga 1 million 600 ming so'mdan. Mana akalar, bugundan mer siyam narx tushdi. Qo'zini ham narx tushdi deyapsiz. O'ylab o'tirmang, xotirjam. Shuna qilib mersi ham narxini tushdi. Ana ko'rib turgansiz, akalar, bekorga telefon. Mana gapingizda aytadi-yu, gapingiz bo'ldimizu. Akaga bekorga bundan telefon kelmayapti. To'g'risi gapda aka. Telefon kimga keladi? Arzon joyga keladi. Martop tanab qo'yolaydi. Akalar, sizga qarang, kechagini ham nechta? 106 tami dedingiz-da? Bugun keldingiz, mana o'zi yapaş diyer mi satılık oldu? Dokunuzun hafı kılı, telefon kılıç olsun, iş biter. İlk yegin hadip durun. Bana etip bana 1 milyonda pesleyen kolu çıkardı. 1 milyonda pesleyen kolu çıkardı. Gönü hayatımın direk adamın, diken adamın telefon kılıç olsun. Dok olsa biz telefon kılıç adamda işini bitkizireyiz. İnşallah. Neşte kulu bulursa. Berekesini versin. Öyle oturma. İş biterdi. Biterdi. Hala yeterdi. Kutlu. Kademin kutlu olsun dünya. Herkese her birimizde. Qozini ham qadam qutlu olsun inşallah. Olgan odamga ham baraka qilsin. Barakani chaqir olsun. Bu birinchi partiyamiz edi. Endi bundan keyinga ikkinchi patrot, ikkinchi partiya sog'liqlar ketdi unda. İkinci partiyalarımızda urg'ochilardan so'raganlarcha urg'ochi variantlari soni ham ozgina, sozgina shoshilib qo'yadigan varianti. Hop, son nechta ekan? 2 4 6 8 ekan. Bitta sariq, 8 ekan. Bitta sariq, qolgani bari qora kashtallardan ekan. Yosh oyligi. Yosh oylilar hozirlar bilan bir xil, faqat savlonni qo'shmadik, xolos. Urg'ochni alohida chiqaraylik. Urg'ochni alohida. Bo'ldi. Hamma bo'y vasta ham yo'q, demak bir xil. Ha, videoda ham shuni o'lchak beteringlar. Siraz, ha, to'ppa to'g'ri. Ana shu gapda. Eng kichik to'sib turma, to'sib turma. Kel. Qarab tur. Inson o'zini olayotgan. Mana, eng kichkinasi shu. Eng kichigi. Eng kichigi. 56 santimetr. 56 santimetr. Endi eng kattasi ham bitib o'lchaymi? Eng kattasi shuning. Eng kattasi. Ash bitta kichkina bo'ladi, o'shaning uchun o'lchaveringlar sizning. 63 santimetr. Hop,
Gapiring. Narximi? Narx bir joyga olishadigan bo'lsa 1.5dan beraman. 1.5dan? 1.5dan. Kamichi? Kami ham bor. Qancha? 14dan qilib beraman. Yana desachi? Yana desam 13dan qilib beraman. Endi og'a aytmish, aytish kerak yo'q-a. Oy duvaryaptilar. To'g'rimi? Aytdim. Bizlar birar o'yam g'alaba qilmaymiz. Yo'q. Sen jonim sodi. Nima uchun yashalmaysan? Bizlar bir oy o'lik kishi yashalmaymiz aka. Gapiring. Obunachilar bir mazza qilsin. 1 million 300 mingdan beramiz. Optim bir joyga oldi. Barakasini bersin. Ortiqcha gap so'zi kerak yo'q. 1 million 300 ming so'mdan akalar xotirjam. Dastavkachi? Dastavka 5 plat. Ha, joning sog' bo'lsin. Dastavka 5 platni qaygacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha o'ylanib o'tirmay, xotirjam. Hop, yetib boradi, bemalol telefon qalaqa chiqarasiz. Hop, bu ikkinchi partiyamiz urg'ochilarida 1 million 300 ming so'mdan. Hop, endi va'da qilingan joy shay shuning ichidami aka? Yo'q, va'da qilingan joy buning ichida. Yo'q, aytdingizki 1 million so'mdan. 1 million so'mdan? Hasida ham chiqaraman dedimmi? 1 million so'mdan emas, 1 million deb past. Pastida. Pastida chiqadi. Bu bundan keyin chiqadi. Tana joning sog' bo'lsin. Yo'qsa ketdik o'shalarga. Akalar, hamma narsani boshi o'yganda oxirlari ham bo'ladi. Oxirgi variantlarimizga nechta? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dona va'da qilingan akalar joyi chiqib keldi. 5 tasi yosh oilaga. Yosh oilaga? Ularniki 2 oylik plus. 2 oylik plus. 2 oylik plus. Hop, narxchi. Narximi? Narx o'sha va'da qilganmizda 1 million. Gapiring. 1 million emas. 50 mingdan kamini bersin mana 950 ming. 950 ming so'm. 950 ming emas. 900 ming so'mdan ber. Ye, joningiz sog' bo'lsin. Mana mardga 900 ming so'mdan akalar. Qardarbek. Bu sovliq emas, qo'chqor. Qo'chqor. Sovlig'i yo'q. Tani joningiz sog' bo'lsin. Ushani endi qarayotdim. Qo'chqormi ke sovliqmikin? Qo'chqor. To'xtang. Dastav kim bor? Dastav kiyasi vodiy bo'ylab 5 platni. Vodiydan tashqariga pullik holatida, kelishilgan holatda qilib beramiz. Keyin yana bir gap aytib ketay. Endi hammada har xil vaziyat bo'lyapti. Bizda ham shu kuzatilyapti. Bu narsa hamma savdogarlarda kuzatilsa kerak. Bir xil insonlar va endi mana 5 qo'limiz barobar emas-da. Buni tan olishimiz kerak. Hamma inson bir xil emas. Olishga olib qo'yib bo'ldi, baraka deb qo'yib turib, borgandan keyin yoqmay qoldi. Unda degan atmosferalar ham bo'lyapti. Yo'l kirasini berishyapti, berishmayaptimi? Yashasin, rahmat. Shunaqa holat avvalo endi bir marta bo'ldi, boshqa bo'lgani yo'q-ku, lekin bir kun kutib turing, ikki kun kutib turing deb u odamga ishonib ushlab turdik. Bundan oldingi videoyimizda ushlab turdik. Hali telefoni o'chdi-da. Telefoni o'chdi. O'shani to'g'ri tushuninglar. To'rt tushungan holatda bir-birimiz baraka bo'lgandan keyin zakolat tashlab qo'ysa, zakolat nima uchun so'raladi? Zakolat o'sha o'zini rasxodini, yo'l kirasini, rasxodini ko'tarib qolsin degan maqsadda so'raladi. Oshcha pul so'ralmaydi. O'shaning uchun barakasini bersin. Telefon qalaqa chiqarasiz avvalo, bir qator kelib ko'rib olasiz. Agar kelish imkoniyatingiz yo'qsa, telefon orqali barcha ma'lumotni beriladi. 5 tasini bir joyga olsangiz, 5 joy ham qo'chqor 900 ming so'mdan ketaveradi. Endi ajratadigan holati ham yo'q, ajratishga. Buni ajratib sotib ham bo'lmaydi-da. Ko'rib turibsiz. Ammo 900 ming so'mdan qo'chqor yo'q-ku, lekin aytdim-ku videoda boshda chiqaramiz. Bu ajratsa yig'iladi. Pul bo'lsa bo'ldi. Barakasini bersin. Pul olsa bo'ldi aka, sotiladi. Pul olsa bo'ldi, tamom. 1 so'mga ham sotiladi.